Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Shuhrat aka, mana Shuhrat aka. Biroq deganingiz bor. Biroq umuman hayotda boshqacha inson. Videoda boshqacha inson. Bu chustda bir ses borgan. Ha, chustga borganman. Bu chustdan esdalik bo'lib qolsin. Bu suvenir. Birinchi kanalga intervyu bermaganlar. Yo'q. Ertaga ham o'zgaradi, uyingizga ham o'zgarishi mumkin. Podarka qo'yormoqchi bo'lsiz. Shundan qolgani deb o'ylayman men o'zimcha. To'la, nasam kelib, pul topish bor, ishonsa bo'ladi YouTube'dan. Ha, qani endi imkoni bo'lsa. Bu yangilik eksklyuziv, men bilmasdim. Yana qaysi tilni bilasiz? Bu Xorazm viloyati Urganch tumanida. Kuniga nechta video chiqarasiz? Shu 1700 tani ichida umumiy 7 yo 8 ta rolik bor, deymi. Endi erkakcha savol bu. Gul berib, chiqadiga turf olamda qoling. Siz bilmagan, biroq bilishni istagan ma'lumotlar hali oldinda. Unda o'tkazib yubormaylik. Boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan Oybek Rayberdiyev. Sizlarning yangi videorolikimni ko'rib turganimdan bog'oyatda xursandman. Xonadonga tashrif loyihasining bugungi mehmoni Turfa Olam YouTube kanalining admini Shuhrat akamiz. Bugun biz hozir Xorazmda biz Turfa Olam xonadonida mehmonmiz. Bugun sizlarga obdon polnischa ko'rsatib beraman. Turfa Olam mehmonlari, Turfa Olam muxlislari bo'lsa albatta like bosib, kommentariy qoldirib, aktivliklaringizni ko'rsatib bersanglar, ko'ramiz Turfa Olam qancha muxlisi bor. Hozir biz uylarga kirib, sizlarga ko'rsatib beramiz. Unda bizdan uzoqlashmanglar. Eng asosiysi kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Eng zo'r shaxs, eng zo'r insonlar, blogerlar, sizlar kutmagan mehmonlar bizning kanalda bo'ladi. Unda o'tkazib yubormanglar. Like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz. Boshladik. O'rtalab Shuhrat akamiz, Turfa Olam YouTube kanali admini. Bitta zo'r plus taraflari borki, bularning oilalari bitta joyda turishadi hozir kunda. Har birlarini kvartiralar remont bo'lyapti. Har birlari atzeyni bo'lishga endi menimcha 2-chi mavsumda sizlarga ko'rsatib boramiz. Hozir birinchi o'rinda suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Shuhrat aka, mana Shuhrat aka. Taniganlar ko'p. Endi bizning kanalda ham tanimaganlar, tanishlari mumkin. Assalomu alaykum. Sizlar yaxshimisiz? Tushunmisiz? Charchamasdan. Mana shu mikrofon taqib olsangiz bir siz bilan suhbatlashaylik. Assalomu alaykum Shuhrat aka. Yaxshimisiz, tushunmisiz? Sizni bezovta qildik. To'g'risi, birinchi marta siz bilan ko'rishim. Oldin yoshligimda, to'y senda 3 yil, 4 yil oldin sizni kanalingizni ko'rardik. Ko'rib, havas qilib biz ham ochganmiz. To'g'risi, sizniki ma'lumotlar, asosan ma'lumot, tarixiy ma'lumotlarni ko'proq berib borasiz. Xo'p, bu kvartira qayerda joylashgan o'zi? Bu Xorazm viloyati Urganch tumanida. Urganch tumanimi? Shahar emasmi? Urganch tumanida. Xorazmchasini Ray Center deydi. Ray Center. Ray Center deydi, ha. Ray Centerda. O'zi biroq qayerda o'qigansiz? Urganch davlat universitetida tarix va huquq fakulteti tarix bo'limini bitirganman. 2007-yil. 2007-yil tugatgansiz? Tugatganman. Bitta firmani salomlashingizni qilib bersangiz juda ko'p. Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Ana shu shuna shu salomlash bo'lgandan keyin hamma biladi bu Turfa Olam dedi. To'g'risi yaqindan chiqishni boshladingiz, to'g'rimi? Kameraga ekran qarshi yaqindan. Ilgari YouTube unaqa qoidasi yo'q edi, yaqinda paydo bo'ldi, shundan keyin. Monetizatsiya o'chirib qo'yaptimi agar? Agar shunaqa bo'lmasa, o'zi chiqmasa, avtorni o'zi ko'rinmasa, endi Turfa Olam mualliflik kanali bo'lgani uchun shunaqa qilish kerak. To'g'ri. Kuniga nechta video chiqarasiz? 1-2, uzog'i 2. Ilgari 2-3 edi. Un qaydan olasiz shuncha ma'lumotni? Asosan kitoblardan. Asosan kitoblardan. Internetda yo'qmi ma'lumotlar? Yo'q, internetda yo'q. Asosan kitoblardan. Oliygohda o'qigan paytimiz olgan kitoblarimizdan, endi maktab davrimizdan qolgan kitoblardan, sovet davridan qolib ketgan kitoblar bor. U hozirgi davr bilan solishtirib, asosan kitoblardan. Yangilik zamonaviy ma'lumotlar bo'lsa, uni internetdan olsa bo'ladi. Unda ham hamkor saytlarimiz bor, faqat italyan tilida. Ijod qiladi. Shu bir hamkor saytimiz. Italyan tilida ham bo'ladi. Ozmoz. Pilot qilasiz unda? Ha, ozmoz. Bu yangilik eksklyuziv, men bilmasdim. Yana qaysi tilni bilasiz? Bo'ldi, endi rus tili. Rus tili. Ingliz tili lug'at bo'yicha, ha, rus tilini yaxshi bilaman. Xo'p, bu xona nechi xonali kvartira? 5 xonali
kvartira. Hozir hamma bitta joyda turadi. Da, hozir ham. Zo'r ekan. Lekin kvartiringiz bor deb eshitdim. Ha, u nimada? Uni bizni Xorazm shahrida 39 ning orqasi dedi. Bozor tarafda. Ha, u yerda bor. Da. Xo'p. Endi qachon ko'chib ketasiz? Nasib inshaalloh yangi yilga. Yangi yilga endi ko'chasiz. Xo'p, o'rtoqlar, 2-mavsum bo'ladi xonadon tashrifda, yangi xonalariga, kvartiralariga borib, albatta mehmon bo'lamiz. Endi 2022-yil, menimcha yangi mavsum boshlaganimizda albatta siz yangi kvartiraga kelamiz. Hozir bu yerda ijod qilasiz siz. Ha, men ham shu yerda ijod qilaman. Asosan shu Turfa olam kanalini yaratishga kim sababchi yoki kimlar sababchi bo'lgan? Asosan o'kam g'ayrat. Fezot kanalida. Fezot. Vaqti uzmani edi. Asosan shu sabab bo'lgan. Kanal ochamiz, ochamiz. Keyin kanal ochilgan, ochilgandan keyin nomni Turfa olamni shu g'ayrat qo'ygan. Turfa olam deb beramiz. Birgalikda nima qo'yamiz, nima qo'yamiz. Shu qo'yilgan u paytda ikkita kanal bor edi. YouTube'da o'zbek tilida ijod qiladigan. U ham dunyo mo'jizalari, undan keyin Turfa olam chiqdi. Boshqa kanal yo'q edi. Keyin kanallar o'zbek tilida ijod qiladigan kanallar ko'paydi, lekin har qaysisini har xil yo'nalishda. Endi shu bir xil yo'nalishda kelayotgan, menimcha Turfa olam bo'lsa kerak deb bizga. Mana shu bir xil yo'nalishda, ham shu stili ham bir, hali hech nima o'zgargani yo'q. Bir xil yo'nalishda kerak. Ma'lumot tarqatuvchi. Endi men auditoriyam haqida shunaqa deyishim mumkin, auditoriyam asosan ziyoli odamlardan tashkil topgan. To'g'risini aytaman. Nimagaki har bir roligimga aniq nima sharh qoldirib oladi-da. Kommentariya. Da, har bir roligim. Agar xato qilsangiz, to'g'ri aytadi, to'g'rilaydi shuni. Atayin ham qilgan vaqtlarim bo'lgan, sanalarda, yillarda shunaqa bo'lgan. Shuni ham kommentariyada to'g'rilab ketishadi. Shunaqa sodiq, shunaqa ziyoli. Desam bo'ladi, men auditoriyam shunaqa. Ham keyin uning ichida diniy auditoriyam ham bor. Ko'p menimcha. Men hali hech qaysi bilan suhbatlashib ko'rmaganman. Ko'p shunaqa mavzuda so'rashadi. Men endi diniy mavzuga uncha yontashmayman. Men asosan fan, tarix fani. Tarix o'zi aniq fan emas-a? Yo'q, u ijtimoiy gumanitar fan. Ertaga ham o'zgaradi, indinga ham o'zgarishi mumkin. Yangi bu yer ham bir xona edi. Bu yerni bizda dolon deydi, dolon aytganmiz bu yerni. Ha, bu yerda. Bu ham bitta xona hisoblanadi. Ha, bir xona edi bu yer o'zi aslanda. Bu hali hovlilarga o'xshar. Ha. Bizda ham so'ri deyiladi, shu qurilganda bor-da. Spa. Da, bizda spa deydi. Ha. Bu yerda bana zal, oshxona, yanda spalniklar. Bu mehmonxona. Da. Yuring. Ketdi mehmonxonaga. Ortada kiramiz. Xo'p, bu yer mehmonxona. Biz bundan oldingi rolikda G'arat aka bilan kelib shu yerda suhbatlashdik. Suhbatlashganimizda shuni bildimki, sizlar endi mustaqil oila bo'lib chiqib ketadi. To'g'ri. Chunki ular ham remontlarni qilyapti ekan ekan, kvartira siz ham boshni kutyapman dedilar. Bir keldi, ha. Siz ham kishi. Men ham shunday. O'rtoqlar, eksklyuziv bo'lar ekan. Dushanba kuni ertaga chiqasiz ekan. Nima? Mashinangiz. Ha, yo'q. Men mashinam kelmas, mendani uyni aytaman. Yo, mashina g'ayrat, ova. Endi hali bizaniki. Pravingiz bor. Ova, menda bor. Menda bor prava bor. O'rtoqlar, mana Shuhrat aka auditoriyalari, kuzatib boradigan obunachilari, Yesishto, kimdir podarka qo'yormoqchi bo'lsa, Yesishto. Shuhrat aka shuna murojaat qilsanglar, Instagramga kirmaysizmi? Kiraman Instagramga, kiraman. Kiraman, aktiv emassiz Instagramda nimaga? Ha, yo, Turfa olamdan emas, o'zimni nimamdan, akkauntimdan ko'p kiraman. Turfa olamni endi ukamiz ishlatadi buni. Siz o'zingizning akkauntingizga biz kiramiz-ku. Men kirib kuzataman, nimaga aktiv emas? Endi bilmadim, men asosan YouTube bilan band bo'lsam, shunga bo'lsa kerak. Faqat YouTube bilan shug'ullanasiz. Ha. Boshqa ish qilmaysiz. Yo'q. Umuman. Yo'q. Tarixda ma'lumotlarni eslab qolish uchun qanaqa bir yo'l yo'riqlar bormi? Men o'qib ko'rdim. Sonlarni eslab qolish qiyinmandi. Lekin ma'lumotlarni eslab qolaman. Sonlarni aytib berish qiyinmandi. Siz qanday shuni tochin-tochin aytib berishdi? Tarixda iloji boricha to'g'ri aytsangiz,
odamlar o dedi. Ular ekan dedi. Tarixchi tarixshunoslar bo'lsa sizga kamitar yozadi o dedi. Men de xato qildim dedi. To'g'ri, to'g'ri. Endi ko'p o'qiganga menimcha shunaqa deb o'ylayman. Biz student davrimizda, talabalik davrimizda ham haqiqatan ko'p o'qiganmiz. Bir seminarlarga tayyorlanish uchun shunaqa bo'lardi. Gohida 2-3 manbadan foydalanish kerak bo'ladi. Bu paytlarda Stalin davrida chiqqan kitoblardan foydalanardik asosan. U kitoblar 700-800 varaqdan iborat bo'lardi. Chitalnida o'tirib to kechqurungacha qolib ketardi. Gohida chitalni yopilib o'tib kelardi oldimizga. Shunaqa bo'lgan. Shundan qolgani deb o'ylayman men o'zimcha. Shundan qolgani. Sanalar u boshini, u mavzuni boshini o'qiganda u nimasi o'rtasi yoki oxir uziga keladi. Ha bu edi. Sekin-sekin keyin ichiga kirib. Siz o'zbek blogerlarni ko'rasizmi? Kuzatasizmi? Yo'q, asosan. Umuman ki o'zi blogerlarni ko'rmayman, to'g'risi. Mani ham mani kechagini ko'rsatibdilar tani. Ha, keyin g'ayrat. Ha, g'ayrat akam ko'rsatdi. G'ayrat akam bilan ancha bo'lgan tanishganimizga. Shunga aytaman nimaga? Ko'rmadim, kuzatmasdim. Yoki yo'q, faqat shu o'zimni. Sizga umuman qiziqmas. Yo'q, hech kim ijodi endi har kim ijodi o'zi bilan. Agar tarix shu tarixshunos shu tarixlarni eski tan bo'lgan voqealarni kino qilib yoki qisqa metrajli video qilib chiqarib berishsa ko'rarmiz shunaqa. Ha, qani endi imkoni bo'lsa uni. Bizda imkoni bor desam bo'ladi. Ja, ko'p emas, lekin shu bir oyda 5 ta 6 ta shunaqa rolik qilishga imkonimiz bor. Yaxshi bo'ladi. Sizga taklif qilsa hamkorlikda ishlaymiz. Albatta. Albatta. So'zsiz. Da 5 minutlik, 6 minutlik shunaqa bo'ladi. Ha, albatta. Keyin kanalingizda kuzatsak 1700 ta video bor. 1700 ta. To'g'ri. Juda ko'p mehnat qilgansiz-da, keyin ishonasizmi? To'g'ri, 2015 yildan buyon. 5 yil bo'ldi. Ha, 5 yil. 5 yildan beri ijod qilasiz. To'g'ri. O'rtoqlar, masalan, kelib pul topish bor, ishonsa bo'ladi YouTube'dan. Odamlar ishonmaydi. Sen bir zaldayapsan deydi. YouTube senga qanaqasiga pul beradi deydi, men ishonmaydi odamlar. Lekin ko'rsatib qo'yganman qo'lim bilan, mana shu pul topgansan, yo'q, ishonmaydi ular. Nimaga ishonmaydi, hayron. Mana Shuhrat aka ham ishlayotgan. Masalan, Shuhrat aka oldi keldim, men bugun tanishdim, bugun ko'rishdim. Men videoda ko'rardim, lekin mana bugun ko'rishib umuman hayotda boshqacha inson. Videoda boshqacha inson. Hali obraz bilan aytasiz-ku alini. Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Biroq deganingiz bor. Biroq. Biroq. Mana bitta aytib bering, zo'rda shu. Hozirda shu YouTube ga kirib kelganingizda biroq kim qarshilik qilmaganmi? Menga qara, o'rtog'ingiz keladi, menga qara. Nima qilib yuribsan YouTube'da bu ishingni degan oshnalaringiz bo'lgan jo'ralar. Yo'q, yo'q, yo'q. Bo'lmagan, a? Yo'q, yo'q. Hech kim unaqa mavzuda gap ochgan emas. Qarshilik? Keyin-keyin, yo'q, qarshilik bo'lmagan. Keyin-keyin tanib bilib shu manliki ovozimdan bilgandan keyin men ilgari qunoqlar va zukiyolar o'ynaganmiz. Fakultet bo'yicha universitetda bir emas, ikki marta chempion bo'lganmiz. Keyin yosh ulug'lar degan jamoa bor edi, shunda o'ynaganmiz respublikada. Ko'p bor qatnashganmiz. Shundagi bolalar qonoqlar va zukiyolardagi bolalar ovozimdan tanib, men kursdoshlarim tanimaydi. Nagaki ular meni obrazga kirib gapirganim ko'rgan emas, bilmaydi. Shu guruhdagi yosh ulug'lardagi bolalar ko'rib aytgan. Bir emas, ko'p bor aytgan. Sen ovozingni eshityapmiz. Chota YouTube'dan chiqyapti. Bundan bir 3-4 yillar burun aytgan. Men aytdim, ha, to'g'ri, meniki shu. Yangi ish boshlang, ha. Turfa olam, ha. Tushunarli. Shular tanigan, lekin hech kim yo'q. Qarshilik qilgan emas. Sizga qarshi? Yo'q, hech kim. Negativ yozishadimi kommentariyada? Menda asosan 1-2 bo'lishi mumkin. Adashib kirib qolganlar. Yo'q. Faqat agar diniy mavzuda nimadir chiqib qolsa, shunda yozilishi mumkin. Unda menda 7-8 ta rolik bor. Umumiy shu 1700 tani ichida umumiy 7 yo 8 ta rolik bor diniy. Shulardan 1-2 ta chiqqan negativ. Boshqa lekin asosan hech kim yozmaydi menda negativ rolik. O'rtoqlar, ha, shu ilgariga nima qo'shilgan roliklar hoz olyapti-da. Endi hozirgilar qolib
keyin ular ham keyingi yil oladimi men tushunmam. YouTube algoritmi shunaqa ishlayapti hozir. Menimcha shunaqa deb o'ylayman yoki teglani shunaqa teshib kiryaptimi? Shunday bo'lsa kerak. Endi men shunday deb o'ylayman. Lekin hozir faqat algoritm ishlayapti. Ilgari shok xabar keyin bir joyda bir nima bo'pti, tezroq ko'rmasangiz bo'lmaydi. Mana bu yangilik degan gaplar degan roliklar tez nimardi, rivojlanardi. Hozir u agar nima qilib yozsangiz ham foydasi yo'q nimaga. Da, uje mavzuga faqat algoritm ishlayapti hozir. Nima qo'ysangiz ham rasmga, nimaga, prefiga foydasi yo'q. Faqat algoritm. Demak, vaqtini bilish kerak ekan. Ha. Vaqtini bilish kerak YouTube. Uni ham o'rgatsa bo'ladi auditoriyani. Ma'lum bir vaqtda, ma'lum bir aniq vaqtda qo'shib rolikni shu bilan algoritm nima auditoriyani o'zi o'rganib ketadi. Ertaga xuddi shu soatda kutadi keyin. Shu bilan ketadi o'zi rolik. Endi bu YouTube'ning kichik bir sirlaridan biri. Siz bilan do'stlashishga men misol uchun siz bilan do'stlashmoqchiman. Manda qanaqa xususiyatlarni bo'lish kerak siz bilan do'stlashish uchun? Uchun xususiyatni kerak yo'q. Men unaqa mana shodagi siz bilan do'stlashmoqchiman, lekin siz mani bilmaysiz. Tekshirib ko'rishingiz kerak-ku, qana nimasiga, qayerga qarab do'stlashasiz yoki muomlasiga qarabmi? Yoki nimadir so'rab ko'rasizmi? Yo'q, endi asosan shu nima deydi? Insoniylik bo'lsa bo'ldi, shuni o'zi yetadi. Shuni o'zi yetadi menga. YouTube'dan birinchi oila olganingiz qachon bo'lgan? Birinchi oila olganingiz. Shu sraz olgan misoling? Yo'q. Bu savolni yaxshi berdingiz. Juda yaxshi berdingiz. Ko'p blogerlar boshida boshlaganlar yo ish boshlaganlar so'raydi. Qachondan oylik olamiz yo monetizatsiya yoqilgandan keyin qachon beradi? 2015-yil 14-noyabrda turfa olam ochilgan bo'lsa, dekabr, yanvar, fevral, mart, aprel, may, iyun 2016-yil iyunda olganman birinchi oylik. Oho. Qancha oylik olgansiz? Birinchi oyligiz. Qo'lingizga tushib, mana oylik ishondim endi. 257 dollar. 6 oyda. Shundan keyin stabilniylashib ketadi. Stabilniy. Ha, shunday. Keyin o'shandan keyin 200-300 dollardan kam bo'lmagan bo'lsa kerak oyiga. Yo'q, yo'q, undan keyin kam bo'lmaydi. O'sadi-da, chunki. Lekin nima shu joyi bor. Shuni ham agar kimgadir shu qiziq bo'lsa, eslatib qo'yish kerak. Tashlab qo'ysangiz, u ham tashlab qo'yadi sizni. Lekin shunaqa ekan. Chiroyli qilib tashlab qo'yadi. Tashlab qo'ysangiz. Shunaqa ekan. Ertaga 100 emas, kerak bo'lsa 80, 70, 20 ham chiqishi mumkin. YouTube felni bilaman, xarakteri qattiq lekin. Shunaqa joylari bor. Tashlab qo'yganmiz lekin. Shunaqa joylari bor. Menda ham bo'lgan. Rekomendatsiyani umuman chiqarmaydi, prosmotr olmaydi. Menda ham bo'lgan. Ha, bo'lgan shunaqa. Lekin har doimgidek stabilniy работа уже mevasini beradi. Da, xuddi shunday. Xullas, to'g'risi o'qimishli odam bilan suhbatlashish qanaqadir maza. Rahmat. Iloji boricha hali o'qimishlilar bilan suhbatlashsam bir maza qilaman. Qanaqadir yangilik olaman. Endi bu degani o'qimishsiz bilan yoki o'qmagan naqa tupoga chiqarib qo'ymoqchiman. Posta qanaqadir boshqacharoq suhbatlash. To'g'risi aka, men xursand bo'ldim. Siz bilan tanishganimdan xursandman. Men birinchi tanib turganingizdan ham xursandman. Men sizni anchadan beri taniyman. Biz YouTube'ga endi 2 yil bo'ldi. Kirib kelganimizga javob qara emasmiz. 5 yil bo'lganda sizlar u yerda krishasi desa ham bo'ladi, tomida. Sizlar hech kirib kelgansizlar. Shunga xursandman to'g'risi. Siz bilan tanishdim. G'ayrat akam bilan mana ko'rishib tanishdik. Xorazmga 2009-yil kelganimda o'ylab ko'rdim. Bu qanaqa kirsam bo'ladi? Nima deb kiraman? Nima deb telefon qilaman? Deb o'ylangandim. 2020-yil mana fursat bo'lgan ekan, didor ko'rishdik. Kasal bo'lib o'tmadingiz mabodo? Koronavirus bo'lmadi. Ha, yo'q. Yaxshimi axir? Yo'q. Unda yaxshi. Aka, bizni shu bugungi ko'rsatuvimizni homiysi bor. Kebio internet pichoq do'konlari. Aha. Xo'p, bu internet
internet magazinimizdan sovg'a. Bu chustda bir siz borganmisiz chustga? Borganman chust. Bu chustdan esdalik bo'lib qolsin. Bu suvenir. Bir eslab yangi uyingizga qo'yib qo'ysiz studiyangizga. Ichida yozib qo'yilgan Shuhrat Sho'xtilaka aytdilar, qayta olib ketmaysan degandilar. Turfolam. Turfolamda. Xudo xolasa yaxshi kunlaringizda ilib qo'ysiz yoki ishlatsangiz ham bo'ladi buni. Nasib, nasib albatta. Yangi uyga. Xudo xolasa da. Xudo xolasa. Endi erkakcha sovg'a bu gul berib, Shuhrat aka qilganda pichoq bergan yaxshi. Shunaqa deb o'yladim-da. Bolta bo'lsa juda erkakcha bo'ladi. O'tkizmaydi bizda. Poyezdda o'tkizmaydi. Buni ham qiynab olishdi bizni. Rahmat, rahmat. Katta rahmat. Shu mana Shuhrat aka ham ko'rdinglar. Bironta kanalga intervyu bermaganlar. Yo'q, birinchi eksklyuziv Elmurod akamiz ham bordi dizayndagi. Ularni ham birinchi eksklyuziv ulardan uyiga borib mehmon bo'lib, hech kim ko'rsatmagan videolarni ko'rsatdik. Ular ham xursand bo'ldilar. O'rtoqlar, Shuhrat akamiz Turfa olam kanali admini. Ko'rmaganlar, tanimaganlar, bilmaganlar opisaniyada bo'ladi. O'tib ko'rib, men 200 barobar tavsiya qilardim ularning kanallarini. Kirib ozgina bo'lsa ham ma'lumot olsanglar bir dam oladi miyinglar. Shunaqa. Turfa olamda qoling. Siz bilmagan, biroq bilishni istagan ma'lumotlar hali oldinda. Gap yo'q. Salomat bo'ling, aka.